بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بقرة سورة 144 آيات أستعيذ بالله قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَحَيْثُمَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ Qodda ikkita ehtimol bor. Hozir tafsirda ko'rasizlar. Naro muzori bo'lganligi uchun aslida taqlil bo'lishlik kerak. Ba'zan yuzingni osmonga burganingni ko'ramiz. Bo'ladi. Yoki tahqiq uchun bo'lsa, haqiqatdan ham yuzingni osmonga burganingni ko'ramiz. Yaqinda seni Sen razı buladigan qiblaga buramiz. Yoki ega qilamiz. Endi yuzingni Masjidul Harom tarafiga burgin, yuzlantirgin. Va qayerda bo'lsalaringiz ham yuzlaringizni uning tarafiga yuzlantiringlar. Va albatta kitob keltirilgan kishilar uning o'zlarining Robbisi tarafidan haq ekanligini albatta biladilar. Va Alloh ularning qilyap turgan amallaridan g'ofil emas. Suyutining tafsiri qodilit tahqiqi. Qodil tahqiq uchun haqiqatga chiqarishlik uchun. Ya'ni haqiqatdan ham dar haqiqat naro taqalluba. Ko'ramiz deyapti Alloh taolo. Taqallub degani tasarruf degani. Vajhika yuzingni burilishligini yuzingni aylanishligini fi jihati sama osmon tarafiga mutatalli'an ilal vahiy nimaga payg'ambarimiz alayhisalom osmonga nima uchun qarayaptilar vahiydan xabar kelib qolarmikin deb vahiy kelib qolarmikin degan umidda va mutashawwiqan lil amri bi istiqbalil ka'bati va Ka'baga yuzlanishlik to'g'risidagi buyruqqa qiziqqan, shavq qilgan holatda. Baytul Muqaddasga qarab o'qiyapmiz. Alloh taolo yangi qonun, yangi hukm bersaydi-da Ka'baga qarab namoz o'qisak edik. Shu buyruq kelyaptimi-kin deb shavq qilgan holatda. Va kana yavaddu zalik. Payg'ambarimiz alayhissalom Ka'baga qarab namoz o'qishlikni yaxshi ko'radilar. Li'annaha qiblat Ibrohim. Chunki Ka'ba Ibrohim alayhissalomning qiblasidir. Ibrohim alayhissalom va o'tgan payg'ambarlar Ka'baga qarab namoz o'qiganlar. Va lannahu ad'a ila islamil arab. Va ikkinchi sababi shuki qiblaga qarab namoz o'qishlik, Ka'baga qarab namoz o'qishlik arablarning islomiga chaqiruvchiroqdir. Payg'ambarimiz alayhissalom Baytul Muqaddasga qarab namoz o'qidi. Ahli kitobga targ'ib bo'lsin va boshqa hikmatlarga ko'ra bo'ladigani bo'ldi. Mana ma'lum bo'ldi. Qabul qilgani qildi, qilmagani qilmadi. Endi arablar esa payg'ambarimizdan xafa bo'lishyapti turdi. Payg'ambar haq payg'ambar, Muhammad haq payg'ambar bo'lsa, nimaga Ka'baga o'zimizni qizli qiblamizga yuzlanmadi? Ka'ba Ibrohim alayhissalomning qiblasi-ku dedi arablar. Payg'ambarimiz alayhissalom Ka'baga qarab namoz o'qishligi bilan arablar ko'proq islomga yaqinlashadi. Falan valliyannaka nuhawwilannaka qiblatan tardaha. Albatta seni buramiz. Nuhawwilu mana qarang, buramiz seni aylantiramiz. Sen rozi bo'ladigan qiblaga, tuhibbuha ya'ni yaxshi ko'radigan Tavalli vajhaka yuzingni burgin
İstakbil fi salati, namazda yüzlengin. Şatra nahval mescidil haram, mescidil haram tarafiga, ayki el Kaaba, yani Kaaba'ga. Ve haysuma kuntum, ve qayerda bo'lsalaringiz, xitobun lil ummati, yani bu ummat uchun bo'ldi. Birinchi qissa, birinchi xitob, birinchi amr Rasulullohga edi, favalli vajhaka deb. Endi ummatga bo'lyaptiki, qayerda bo'lsalaringiz, favallu vujuhakum, yuzlaringizni buringlar. Shatrahu Mescid-i Haram tarafiga. Ve innellezine utul kitabe la ya'lemun ennehu ay ettevalliye. Kitap getirilen kişiler elbette bilirler ki bu, yani yüzlenişlik ilel Ka'beti, Ka'be yüzlenişlik el hakku es sabitu min rabbihim. Uzlanın Rabbisi tarafından buygen sabittir, haktır. Yani ahli kitaplar, Yahud nesailerden bilirdi ki Peygamberimizi Ka'be'ye karar namazı okuşluğu haktır. لِمَا فِي كُتُبِهِمْ مِنْ نَعْتِ النَّبِي صَلَى اللّٰهُ سَلَّمِ اِنَّهُ يَتَحَوَّلُ اِلَيْهَا. Çünkü onların kitaplarında Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Kabe'ye bürülüşlükleri doğrusundaki sıfatları zikir kılıngenliğinin sebebiden. Onların kitaplarında var bu malumat. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلِنْ عَمَّ يَعْمَلُونَ. Ve Allah onların kılıyaptırken amellerinden gafil emez. بِالتَّعِي ta'amlana bo'lishi mumkin ta'amalun deb amal qilib turgan narsalaringizdan bo'ladi. Ayyuhal mu'minun min imtisal amrihi, ta'bosa mu'minlarga xitob bo'ladi-da Allohning buyrug'iga bo'yin sunib turgan amallaringizdan Alloh taolo g'ofil emas. Ay al-yahud min inkari amril qiblati. Agar ya bo'lsa ya'mal bo'lib, ya ey yahudiylar, qiblaning ishini inkor qilyapsizlar, Alloh taolodan g'ofil emas. Degan iki xil tafsir kelib chiqadi. Alloh subhanahu va taolo qiblaning masalasini boshlanishligidan xabar beryapti. Qiblaning masalasi qanday boshlandi? Payg'ambarimiz alayhisalom Alloh tarafidan Ka'baga yuzlanishlik to'g'risida buyruq kelishligini kutardilar. Nihoyatda sevgan holatda, yaxshi ko'rgan holatda kutardilar. Shuni aytayapti Alloh taolo. Yuzingni osmonga burishligingni ko'ryapmiz. Ko'ramiz, deyapti Alloh taolo. Va hozir tafsirda aytilganidek, Payg'ambarimiz alayhisalom ko'p hikmatlarning e'tiboridan mana shu hukmni xohlardilar. Endi sahobalar Payg'ambarimizning butun amallariga diqqat qilgan, albatta shu amaliga ham diqqat qilishardi. Agar avval hech kim bilmagan bo'lsa ham shu oyat nozil bo'lgandan keyin ma'lum bo'ldi hammaga. Lekin sahobalar diqqat qilardiki, Rasululloh osmonga ko'p qaradilar. Namoz ichida emas, namoz ichida osmonga qarashlik joiz emas. Namozdan keyin yoki namozdan oldin namoz masallari bo'lganda osmonga qaradilarki, Jibril kelyaptimikin. Jibril kelsa-da qiblani masalasini o'zgartirsa deb orzu qilyaptilar, umid qilyaptilar. Bu oyatdan ma'lum bo'lyaptiki, Alloh taolani qarang, insonning butun kayfiyatlarini biladi. O'zining kitobida zikr qilyapti. Yuzingni osmonga burishligingni ko'ryapmiz, deyapti Alloh taolo. Qoddi siz ba'zan desiz, taqlil uchun bo'lsa, ba'zan qarashlik. Haqiqatan to'g'ri, doim qaramasdilar, ba'zan qarardilar. Tahqiq uchun siz ham to'g'ri, haqiqatdan hamdir, haqiqatdan qarardilar. Shuning uchun ba'zi olimlar aytadiki, bu ham tahqiq ham taqlil uchun deydi. Ham haqiqatdan bo'lyapti turganligini bildirishlik uchun va ba'zan bo'lishligini ham bildirishlik uchun. Ikkala ma'noda ham kelaveradi. Alloh taolo butun bandalari, butun insonlar, butun mahluqlarni ichki holatlari va tashqi holatlari hammasini mukammal holatda biladi. Payg'ambarimiz osmonga qarashligini Alloh taolo Qur'onda xabar beryapti. Va payg'ambarimizning odobini qarangki. Payg'ambarimiz nima uchun Ka'baga qarab namoz o'qishni yaxshi ko'ryapti? Din sababidan. Payg'ambarimiz alayhisalomning o'zini zotini e'tiboridan u kishi uchun Alloh taolo nimani buyruq qilsa, shu boshqasini fikr qilmaydilar. Haqiqatan namoz o'qiganingizda Baytul Muqaddasga qarab namoz o'qiysizmi, Ka'baga qarab namoz o'qiysizmi, baribir Alloh uchun namoz o'qiyapsiz.
Va qaysi sene sizga qaradim o'zi o'qiganingizda ham islomning avvalida Baytul Muqaddasga Alloh taoloning o'zi amr qilgan edi. Endi Ka'baga qaradim o'zi o'qiganingizdan keyin oldingisi mansux bo'ldi. Bunga ham Alloh taolo buyuryapti. Allohning buyrug'iga ko'ra qilyapsiz. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom ummatni o'ylayaptilar. Va yana Allohning hukmini o'ylayaptilar. Ya'ni yana Alloh uchun. Chunki Allohning aslidagi hukmi Ka'baning qibla bo'lishligi edi. O'tgan oyatlarning tafsirida aytganimizdek. Ibrohim alayhisalom zamonida Ka'baga qarab namoz o'qilar edi. Va osmondagi bütün farishtalar shu Ka'bani to'g'risida uylar bor har osmonda. Shuni tavof qilishadi, namoz o'qishadi u yerda. Butun payg'ambarlar shu Ka'baga qarab namoz o'qigan. Shuning uchun Alloh taolaning yo'qotilgan, unutilgan hukmini tiriltirishlik uchun Ka'baga qarab namoz o'qishni yaxshi ko'rardilar. Mana endi bu masallarga Ibrohim alayhisalomning qiblasi edi degan narsadan ishora qilinyapti. Ulamolar bu katta masalaga Ibrohimni qiblasi edi deyapti. Ibrohimni qiblasi degandan keyin o'tgan oyatlarda tafsirda aytganimizdek, demak Ibrohim alayhisalomdan keyin kelgan butun payg'ambarlarning qiblasi Ka'badir aslida. Ammo keyingi ummatlar payg'ambarlarning yo'lini tark qilishdi. Bütün hükümlerde hılaf kıyandık, kıbleni meselesi diyem hılaf kılıştı. Şimdi bizge hasat kılışı yaptı. Ve yine bunu başka hikmetleri İbrahim Aleyhisselam'ın milleti şunu takazakıl yaptırdı. İbrahim Aleyhisselam'ın milleti geri yaşlılık gerek. Yine Araplarda hem İslam'a yakınlaştığı bunu tahsiri köp buladı. Çünkü bütün Araplar yani köpçülüğü ular müşrik edi, lekin o'zlarini Ibrohim alayhisalomni dinidamiz deb o'ylashar edi. Va Ibrohimning qiblasi mana shu Ka'ba, biz ham qiblamiz Ka'ba deyishar edi. Ka'bani qibla deb bilishardi o'zlariga. Shuning uchun agar payg'ambarimiz alayhisalom Ka'baga qarab namoz o'qisa, uni qibla deb e'lon qilsa, arablar, mushriklar ta'sirlanadi bundan. Va ahli kitobga bo'ladigan yaqinlik ularga bo'lgan bir da'vat amalda tatbiq qilindi. Payg'ambarimiz alayhisalom 16 oy yoki 17 oy Baytul Muqaddasga qarab namoz o'qidilar. Shumla islom o'zini kengligini ko'rsatdi. Islom bu toifa bu toifaga dushman bo'lishlik uchun emas, haqni bayon qilishlik uchun Alloh tarafidan jo'natildi, nozil qilindi. Lekin Yahud nasroniylar o'zining ibratini olmadi baribir. Ko'pchiligi baribir yana o'zini botil yo'lda turib oldi. Qarang, payg'ambarimiz alayhisalom yana dinni o'ylab, o'zini shaxsiy bir manfaatdan kelib chiqib emas, rasulullohning shaxsiy bir manfaati yo'q bu yerda. Dinni o'ylab, Allohning hukmini o'ylab, ummatning holatini o'ylab osmonga qarayaptilar. Bir vahiy kelsa-da, yangi hukm kelsa, Ka'baga qarab namoz o'qisak deyaptilar. Demak biz ham qiyomatgacha keladigan butun ummat payg'ambarimizning mana bu fikrini qilishligimiz kerak. Allohning butun hukmlarini tatbiq qilaylik. Unutilgan hukmlarni tiriltiraylik. Tark qilingan hukmlarni ijro qilaylik va ummatni holatini o'ylaylik. Nima qilsak insonlar dinga ko'proq rag'bat qiladi, qiziqadi, uni tafakkur qilishligimiz kerak. Bu oyatdan yana bir masala ma'lum bo'ladiki, payg'ambarimizning odoblari, Allohga bo'lgan itoatlari. Qaray aytmayapti, "Ya Robbi, qiblani Ka'baga o'zgartirgin" demayapti. Chunki Allohning ishiga aralashishlik bo'lib qoladi. Alloh nima desa shu, payg'ambarimiz alayhissalom mukammal holatda itoat qilardilar. Shuning uchun qarayaptilar u osmonga ba'zan-ba'zan, lekin aytmayaptilar, "Ya Robbi" deb so'ramayaptilar. Allohning ishiga aralashlik bo'lib qolmasin deb. Demak, ba'zi masalalarda Allohning ishlariga aralashmaslik kerak. Masalan, o'zingizni bir hojatlaringiz, ehtiyojlaringiz bo'ladi, shariat so'ragin deb ko'rsatgan holatlar bor, so'raysiz. Ba'zi masalalar bor, aralashmaysiz. Masalan, qadariy hukmlar, kavniy hukmlarga aralashishga haqingiz yo'q. Va sobit bo'lgan shariy hukmlarga ham aralashishga haqingiz yo'q. Fala nuvalliyannaka qiblatan tardoha.
lom qarang qasam lom bo'lyapti. Alloh aytyapti, qasam ichamanki sen rozi bo'ladigan qiblaga albatta albatta seni yuzlantiraman deyapti. Tavalli ikkita ma'nosi bor. Valla degani yuzlantirdi degani ham bor, voli qildi degan ma'nosi ham bor. Shu qiblaga seni yuzlantiraman, shu qiblaga qarab namoz o'qiysan, qarang o'zing rozi bo'ladigan deb. Va seni shu qiblaga hokim qilaman deyapti. Bu oyatdan Ka'baning fath bo'lishlik masalasi kelib chiqyapti. Hali hokim bo'lasan u yerga. Bu Makka hali seni qo'lingga o'tadi. Qasam ichibatyapti Alloh taolo. Endi ba'zilar shu oyatlarni noto'g'ri tushunib, noto'g'ri tushuntirishadi. Qiblatan taradoha, sen rozi bo'ladigan qibla deyapti Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhissalom nima uchun rozi bo'lyapti? Nima uchun yaxshi ko'ryapti? Yuqorida aytgan hikmatlarning sababidan. Yuqoridagi masallardan kelib chiqib, payg'ambarimiz alayhissalom Ka'baga qarab namoz o'qishdi, yaxshi ko'ryaptilar, rozi bo'lyaptilar. Lekin ba'zilar bu oyatni noto'g'ri tafsir qiladi. Noto'g'ri tushuntiradi, aytadiki, qarang, Alloh nima deyapti? Falanuvalliyannaka qiblatan taradoha. Siz rozi bo'ladigan qiblaga Alloh taolo sizni buradi, yuzlantiradi deyapti. Demak, payg'ambarimizning rizosiga qarayapti Alloh taolo deydi. Qarang, oyat qanday o'zgartiryapti. Payg'ambarimiz shuni talab qildi, shunga rozi bo'ldi, xohlodi, u kishini xohishiga qarab turib Alloh taolo bu hukmni tushiryapti deyishadi ba'zilar. Ammo bu noto'g'ri, joiz emas. Biz bundan oldingi oyatlarda aytdikki, valillahil mashriqu val mag'rib. Mashriq va mag'rib Allohnikidir. Yahdi man yasha ila siroti mustaqim. O'zi xohlagan qullarini to'g'ri yo'lga hidoyat qilaveradi. Bu Allohning ishlari. Men shuning uchun hali odob masalasini keltirdimki, bu masalalar Allohning ishlari, diniy masalalar. Payg'ambarimiz alayhissalom so'ramadi-ku. Qarang, beadablik bo'lmasin, Allohning ishiga aralashib ko'rishlik bo'lmasin deb so'ramadilar, faqat osmonga qarayaptilar, xohlayaptilar, osmonga qarayapti. Endi qanday qilib buni mutlaqo teskarisiga aylantirib turib, qara, aslida Alloh taolo Baytul Muqaddasni qibla qiluvdi-yu, lekin Rasululloh unga rozi bo'lmadi, Ka'bani qibla bo'lishiga rozi bo'ldi, Alloh taolo u kishining rizosiga qarab turib amal qildi deyishlik, bu kufrga olib bo'ladigan aqidalar bular. Joiz emas. Shu aqidaning orqasida kelyapti keyin. Alloh taolo payg'ambarlarni xohishiga qarab ish tutadi. Bu aqidalar doim shayton insonni shu aqidaga tortadi. Va bu fikr kelib qolsa sizga, darrov shuni chiroyli ko'rsatadi. Mana Yahud nasroniylarda bor. Nasroniylarda shunday aqidalari bor. Iso alayhissalom Alloh taolodan xafa bo'libdi deyishadi. Na'uzu billah. Iso alayhissalom Allohdan xafa bo'lib qoldida, gaplashmay qo'yibdi ekan. Keyin Alloh taolo necha kun yanib yuribdi ekan. Keyin yarashib olishibdi ekan. Yahudiylarda ham shunday gaplar ko'p. Bir payg'ambar, bir avliyo bor ekan, Allohga achchig'i kelib qoldi, Allohdan xafa bo'lib qoldi ekan, aytganini qilmagani uchun. Keyin gaplashmay qo'yibdi Alloh taolo bilan. Keyin Alloh taologa qancha ne'matlar berib, hadiyalar berib, zo'rga yarashib olibdi ekan. Mana bunday kufr aqidalarga olib boradigan xatarli holatdir bu. Payg'ambarning rizosiga qarab turib Alloh taolo ish qiladi deyishlik joiz emas. Va ma tashauna illa an yasha Alloh. Qarang, Alloh aytayaptiki, Alloh bir narsani xohlasa, keyin sizlar xohlaysizlar deyapti. Qarang, bizni aqlimizga, fikrimizga keladigan narsalarni ham Alloh taolo qo'yyapti. Biz bir narsani xohlaymiz, Alloh xohlaganligi uchun. Qarang, qanday qilib endi Alloh taolo payg'ambarni rizosiga itoat qiladi, rizosiga ergashadi, payg'ambarni orzu umidiga qaraydi? Unday emas. Har qanday kishi, payg'ambar bo'lsin, avliyo bo'lsin, malak bo'lsin, Allohga yalinadi. Birorta hojati, fikri bo'lsa, talabi bo'lsa, yalinadi, so'raydi. Ki Alloh taolo xohlasa beradi, xohlasa bermaydi. Diqqat qilinglar, bu oyat hadislar islomga mutlaqo zid bo'lgan taraflarga aylanib ketib qolmasin. Savalli vajhaka shatr al-masjidil haram.
Qarang, favalli mana buyuryapti Alloh taolo. Shu qiblani beramiz, yuzlantiramiz degandan keyin yuzlantir, yuzingni yuzlantirgin Masjidul Harom tarafiga. Harom nima degani? Mamnu' degani. Mamnu'. Ya'ni u yerda jinoyat qilishlik, gunoh qilishlik mamnu' bo'lgan masjidning tarafiga. Shatrun taraf degani. Mutlaqo taraf. Endi bu hukm Madinada nozil bo'lganligi uchun. Madinada nozil bo'lganligi uchun Masjidul Harom tarafga qarab namoz o'qishlikka, yuzlanishlikka buyurilyapti. Agar siz Ka'bada bo'lsangiz, Ka'bani atrofida bo'lsangiz, Ka'bani o'ziga qarab namoz o'qishligingiz farz. Ka'badan boshqa tarafga qarab namoz o'qimang. Masalan, ko'pincha ko'ramiz, bu Ka'bani atrofida masjid ichida o'tiribmiz yo yuribmiz yo namoz o'qiyapmiz, ba'zi avomlar keladi. Oldimdan odam o'tmasin deb ustunga to'g'irlaydi. Masalan, Ka'ba bu tarafda bo'lsa, ustun bu yerda. Ustunga qarab namoz o'qiydi. Oldimdan odam o'tmasin deb. Ka'ba uni chap tarafida yoki o'ng tarafida qolib ketgan. Bunday qilma, joiz emas, Ka'baga qarab namoz o'qi. Bizning qiblamiz Ka'ba-ku. Siz gapingiz olmaydi, men harafiyman deydi, men shofiyman deydi. E'tiroz qilgan vahobiy deydi. Gap to'lmaydi. Joiz emas. Ka'bani atrofida faqatgina Ka'baga qarab namoz o'qishlik kerak. Endi o'sha holatda ikkita hukm bor. Imom Molik aytadiki, Ka'baga ko'zingiz tik qaragan holatda namoz o'qing deydi. Jumhur aytadi, sajda qiladigan yerga ko'zingiz tushishlik kerak deydi. O'zingiz Ka'baga to'g'ri bo'lsangiz kifoya qiladi deydi. Jumhurning qavli shu. Lekin bu ko'zni masalasi endi odob masalasi, sunnat. Ba'zan Ka'baga, ba'zan yerga qarasangiz bo'laveradi. Ikkalasini o'rtasidagilarga qaramang. Namoz o'qib turganingizda tavof qilyapti-da odamlar. Tavof qilyaptilarga qaramang. Falonchi terlab ketibdi-kana. Falonchi qaqaryapti-ekin. Bu qaytdan kelgan ekan, qaysi mamlakatdan ekan deb ular tafakkur qilmang. Yo Ka'baga qarang, yo yerga qarang. O'zingiz ibodatingizni o'rlang, gunohlaringizni esling. Endi bu masjiddan tashqariga chiqdingizmi? Ka'ba ko'rinmay qoladi, masjid ko'rinadi, masjid tarafga yuzlanasiz. Masjidga qarab. Va masjidga qarab namoz o'qiganingizda ham tafakkur qiling. Ichida o'rtasida Ka'ba bor, shuni tafakkur qilgan holatda, shunga to'g'ri bo'ladigan holatda. Endi Makka'dan tashqariga chiqib kelsangiz, Makka'ga qarab namoz o'qiysiz. Mana boshqa mamlakatlarda bo'lganingizdan keyin, Saudiyaga qarab namoz o'qiysiz. Shuning uchun shatrun kalimasi kelyapti, qarang, taraf kalimasi. Aniq to'g'ri bo'lishlik shart emas. Uni bilmaysiz-ku uni. Shu tarafiga qarab namoz o'qisangiz bo'ldi. So'piladi gaplari bor. Bir, masalan, Tojikistonda bir masjid bor ekan. U masjiddagi odamlar sal chap tarafga qarab namoz o'qirgan. Butun Tojikiston sal o'z o'ng tarafga qarab namoz o'qiydi. Nimaga bunday qilasizlar sizlar? Hammaga xilof qilasizlar desa, bizning masjidga bir avliyo kelganlar. Ularning masjidiga avliyo kelibdi ekan. Namozga o'tishibdi u avliyo o'tkazibdi. Avliyo namozga o'tgandan keyin de qiblaga borib, hali mehrobga chiqqandan keyin de qarabdi-da hayron bo'lib astagfirulloh astagfirulloh deb. Sen desa qiblalaringiz to'g'ri emas ekan mehroblaringiz. Sal chap tarafga qiyshiq bo'lar ekan. Qayerdan bildingiz-sa? Men Ka'bani ko'ryapman. Ishonmabdi odamlar. Ularga ham ko'rsatdi. Kelinglar-da qaranglar. De qarasa haqiqatdan Ka'ba sal chap tarafda ko'rinib turibdi ekan. O'sha kundan boshlab o'sha masjiddagilar sal chap tarafga qiyshayib namoz o'qishyapti ekan. Butun Tojikiston o'ng tarafga qarab, bular chap tarafga qarab. Bular yolg'on qissalar bular. Agar o'sha mehrobga o'tib, hali Ka'bani ko'rib qolgan kishi, Ka'bani ko'rish mumkin, Allohga oson, ko'rsataman desa ko'rsatadi. Nima endi u avliyo bo'lsa faqatgina bir kichkina masjiddagi odamlarga borib haqni gapiryapti. Butun Tojikistonga aytmayapti. Agar u qiblani tekshiruvchi mufattish bo'lsa, har birta masjidga kirib tekshirib yursin. To'g'rimi? Shuncha odam namozi zarar bo'layapti-ku, qabul bo'lmaydi-ku qiblaga qaramasa. Bunday qissalar yolg'on qissalar bular. Ishonmaslik kerak. Har kim qo'lidan kelganicha qiblani topishga harakat qiladi, namoz o'qiyorasiz. Fitna qilmaslik kerak. Ba'zi diyorlarda fitna ko'p juda. Falon masjidni qiblasi qiyshiq, falonchiniki teskari, unday bunday janjal ko'p.
Ve haythuma kuntum fawallu wujuhakum şatrahu. Ve kayırda bosalariz, yüzlerinizi mescid tarafıya yüzlendirirler. Yani dünyadaki kaysi memlekette, kaysi devlette bosiz bulun, kaysi mintakada bosiz bulun, hemmesini Allah Ta'ala Kabe'ye karar namazı okuşluyken büyürü yaptı, farz bul yaptı. Kıble'ye karar namazı okuşluyken farzligi bana şu ayetlerle sabit buladı. Bizi kıblemiz bana şu Kabe'dir. Kimi ki Kabe'nin kıbleliğini inkar kısa kafir buladı. Emin başkasını yan kıble kıl oramansa kafir buladı. Başka tarafki yan karar namazı oku oramansa kafir buladı. Bu bana kat'an sabit bulgenlerse ayet hadislerden sabittir. وَإِنَّ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Elbette kitap getirilgenler, Yahudiler ve Nasraniler, şu meselenin özlerinin Rabbisi tarafından hak ikenliğini bilediler. Avali getiraz kılıçtı, مَا وَلَّهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا دِبْ. Ha? Okudularız. سَيَقُولُ السُّفَهَا. Ahmaklar etedi ki, değilindi. Ahmaklık kılıçtı Yahud Nasraniler. Lekin aslida bilishadi, ularning kitobida kelgan va ularning payg'ambarlari aytgan. Yuqorida aytdik-ku, butun payg'ambarlarning qiblasi Ka'ba. Hozir yahudiylar faqat Baytul Muqaddas tarafga qarab namoz o'qiydi. Nasroniylar mashriq tarafga, quyosh chiqadigan tarafga qarab namoz o'qiydi. Bizning qiblamiz boshqa, musulmonlarning qiblasi boshqa deydi, yolg'on gapiradi. Ularning ham qiblasi Ka'ba. Dunyodagi butun insonlarning qiblasi Ka'badir. Bütün peygamberlerde kıblası Kabe bugün. Lekin ular bütün meseleni terk kıyandı, kıble meselesini hem terk kıldı. Şunun için Peygamberimiz aleyhisselam aslında Beytül Mukaddesi'ye karar namazı kıyandı, Yahudi Nasraniler hayran buluştu. Mesela müşrikler açığı ki gelmiyorsa, ular ahli kitap mesela, kitap yok. Ular nümege Muhammed bizi, ecdatlarımız bugün İbrahim aleyhisselamın kıblasını terk kıldı deyip açıkları geldi diyor. Lekin Yahud Nasraniler hayran bo'ldi. Aytdi, bu haq payg'ambar bo'lsa, Ka'baga qarab namoz o'qish kerak edi. Bizning kitoblarimizda shunday kelgan, payg'ambarlar shunday xabar bergan. Nimaga bu Baytul Muqaddasga qarab namoz o'qiyapti ekan deb hayron bo'lishdi. Ammo indashmayapti turdi. Chunki ularga muvaffaqiyat bor edi-da. Payg'ambarimiz alayhisalom Baytul Muqaddasdan Ka'baga burilishligi bilan aslida Tavrot Injilda berilgan xabarlar tasdiqlandi. Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselamning xabarlari tasdiqlandi. Aslida Yahud Nasroniylar yana ham ko'proq islomga kirishlik kerak edi. Biz bilgan narsa, oxirgi zamon payg'ambarning sifati shu deyishlari kerak edi, ammo yana yashirdilar haqdi. Yana inkor qilishyapti. Annahul haqqu min robbihim, bu o'zlarining Robbisi tarafidan haq ekanligini bilishadi. Ta'kidlab aytayapti Alloh taolo, innal ladina deyapti, albatta deyapti. Kafirler madameki bilip durup hakka düşmanlık kılıyaptı, İslam'a düşmanlık kılıyaptı, sizge düşmanlık kılıyaptı. Siz neme kendi o sizin haklıgız bilip durup ula da yolu geri geçip geçiligiz gerek. Ula sizin haklıgızı bilip durup batılı da durup da siz neme ki ula da batılıgını bilip durup ula geri yaşasız. Karin? Kafirler, Yahud ve Nasraniler ve başkalar sizin haklıgızı bilip sizge geri geçmesliği ahmak mı? Ahmaklık mı? Cehalet mi? Endi siz ularning botilligini bilib ularga ergashdingiz, undan battar ahmoqlik, undan battar jahillik bo'ladi. Va mallohu bi g'ofilin amma ya'malun, ularni qilyap turgan amallardan Alloh taolo g'ofil emas. Yahud nasroniylar va kofirlarning haqqa qanday qarshi chiqib turganligi, inkor qilyap turganligi, haqni qanday yashirib turganligi, insonlarni qanday aldayap turganligini hammasini Alloh taolo bilib turibdi. Dunyoda ham oxiratda ham javob beradi ular. Va Suyuti aytdiki, bu T bo'lishi ham mumkin, ta'malun deb muxotob bo'lishi ham mumkin. Unda sizlarni qilyap turgan amallaringizni Alloh taolo biladi. Sizlar shuncha dushmanlarga qaramasdan Allohga itoat qilib, Alloh taolo Ka'bani qibla qiluvdi, Ka'bani qiblaligini qabul qildilaringiz, qiblaga qarab namoz o'qiyapsizlar, ular bilan mujodala qilyapsizlar, haqqga mahkam bo'lgansizlar, haqqni da'vat qilyapsizlar. Boshqalarga murg'ashlikka harakat qilyapsizlar, kofirlarga zulm va dushmanlikka sabr qilyapsizlar. Bularning hammasidan Alloh taolo g'ofil emas. Hammasini biladi. Hammasidan xabardor. 145-oyat.
وَلَئِنْ اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ اِنَّكَ اِذَا لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Ve kasam ki, eğer sen kitap getirilen kişilerine ayetlerinin, hüccetlerinin her bittesini alıp kesin hem, getirsin hem, onlar seni kıblenge ergeçmeydiler. Ve sen hem onlarının kıblesine ergeç ucu yemezsen ve onlarının bazılarının kıblesine ergeç ucu yemez. Ve kasam ki, eğer senge ilim ki geneden kiyin hem, onlarının hahişlerine ergeç edigen bu sen, elbette sen onda zalimlerden sen de yaptı Allah-u Teala. Karim kançeli ağır. Suyuti eti yaptılar. Ve le'in lamul kasam. Le'indeki lam kasam lamıdır. Kasam ki de yaptı Allah-u Teala. Kasam içemen de yaptı. Eteytellezine utul kitabe. Bi kulli ayetin ala sidqik. Fi emril kıbleti. Kıblenin işi de sadıklığınca her bitti ayeti hüccetti. Kitap getirilen kişilere getirsin hem ma tebi'u ay la yetba'una kıbletek. Seni kıblenge ergeçmeydi onlar. Kıbleni kabul kılmaydı beraber. İnaden kaysarlık kılışıp, inat kılışıp. Ve ma ente bi tabi'an kıbletahum. Seni hem onların kıblesi ergeç uçamazsan. Kat'an li ta'amihi fi islamihim ve tema'ihim fi audihi ileyha. Yani kat'un. Allah-u Teala şümlen kisi yaptı. Sen ulardı İslam'a kirişliğe tamakıma. Ahli kitabının İslam'a kirişliğe bugün Peygamberimizin umidini kisi yaptı Allah-u Teala. Bu kıblege, kıble meselesi de düşman bugün Yahudi Nasrani'ler var ki ular İslam'a kirmeydi. Ularga hafe bulup oturma. Başını ağrıtma. Ve Allah-u Teala bu ayet bilen kafirler diyem tamasını, umidini kesiyordu ki Peygamberimiz Aleyhisselam yine alnıngi kıbleye kayıtıp geçtiği doğrusu da. Peygamber Muhammed Aleyhisselam Kabe'ye yüzlendi mi şimdi kayıtıp başka mesela Beyt-i Mukaddes'ini kıble kımıyordu şimdi. وَمَا بَعْدُهُمْ بِتَابِعِنْ قِبْلَةَ بَعْضٍ. Ulanın bazıları bazılarının kıblesi girge şuçumaz. اَيْ الْيَهُودُ قِبْلَةَ النَّسَرَى وَبِالْعَكْسِ. Yani Yahudiler Nasraniylarning kıblasi yuzlanmaydi. Nasroniylar Yahudilarning kıblasi yuzlanmaydi. Va la in ittaba'ta ahwahum allati yad'unaka ilayha. Agar seni chaqirib turgan, seni da'vat qilishib turgan, seni tortib turgan xohishlariga ergashib ketsang, lam yana qasam uchun, qasam ichamanki min ba'di ma ja'aka min al-ilm al-wahy. Senga ilm kelgandan keyin, vahiy kelgandan keyin İnneke izen, elbette sen onda, yani in ittaba'tahum, ularge ergeçsin, farazani, farazani ergeçsin. Peygamberimiz Aleyhisselam ergeçliği mümkünmez. Peki, mabada ergeçedigen bosa, lemine zalimin, sen zalimlerden sen, deyipti Allah Teala. Karim, peygamber geldi, yaptı bu geldi. Şimdi peygamberler geldi ki, Muhammed Aleyhisselam geldi ki, Allah-u Teala Yahud Nasrani'ye ergeçlikke izin verme yaptı mı? Ergeçsin zalim sen de yaptı mı? Başkaları da koyun yendi. Biz ergeçliğimiz hiç mümkünmez. Biz ergeç edigen bu sek, halak buluşluğumuz anıqdır. Kengilah tafsir kisek, Allah Subhanehu ve Teala bu meseleni bizge en mükemmel halette bayan kıl yaptı. Karin, kasem içi yaptı Allah-u Teala. Ve le'in lam qasam kelyapti. Qasam ichib aytamanki, ahli kitobga sen butun oyatlarda olki. Butun dalillarda ko'rsat. Baribir ma tabi'u qiblatak qiblenga ergashmaydi ular. Ular seni qibleni botil deb bilishmaydi, haqligini bilishadi. Bundan oldin aytdik Alloh taolo. Annahu al-haqqu min robbik. Min robbihim o'zlarining robbisi tomonidan haq ekanligini bilishadi. Bilip durup karşı çıkıyaptı ular düşman buluşu yaptı. Şunun için kança dalil yapkesiz berber ergeçmeydi ular.
Ularda maqsadi haqqni qabul qilishlik emas, haqqni o'rganishlik emas. Ularda maqsadi haqqni o'rganishlik bo'lgan dedi, haqqga erishishlik bo'lgan dedi. Unda dalillarga qaraladi. Ularda maqsadi baribir haqqa dushman bo'lishlik, haqqa qarshi chiqishlik. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, qasam ichib, baribir ular qiblanga erishmaydi. Shuni bilib qo'ygin. Endi bir inson erishmaydigan bo'lsa, siz undan umid qilishligingiz ham to'g'ri emas, undan mashg'ul bo'lishligingiz ham to'g'ri emas. Shuning uchun har kim o'zini yo'liga, u o'zini yo'liga, biz o'zimizni yo'limizga. Bunda insonlarga fikringizni mashg'ul qilib o'tirmang. O'zingizni xafa qilib o'tirmang. Haqqa kelmayaptimi? Haqni qabul qilmayaptimi? Allohning yo'lidan ketmayaptimi? O'zi biladi. Sizning vazifangiz da'vat qilishlik xolos. Da'vat qilasiz, yetkazasiz. Qabul qilsa qildi, o'zi najot topadi, qilmasa o'zi biladi. Siz yo'lingizdan qolmang. Bo'lmasam sizga zarar qiladi. Ham diniy tarafdan zarar bo'ladi, chunki siz Alloh va Rasuliga xilof qilyapsiz. Alloh va Rasul aytayaptiki, bu ergashmaydi, haqni qabul qilmagan qilmaydi. Butun dalillardan kelsangiz ham qabul qilmaydi baribir. Tark qilgin ularni deyapti Alloh taolo. Va a'rid anil jahilin, jahillardan yuz o'gir deyapti. Alloh taolo sizga jahillardan yuz o'girgin degandan keyin ham ular bilan mashg'ul bo'lsangiz gunohkor bo'lasiz. Va vaqtingiz ham ketyapti. Charchayapsiz, g'azablanyapsiz, kasal bo'lyapsiz, tinchingiz buzilyapti. Ularni sababidan asabingiz buzilgandan keyin ayolingiz bilan urushyapsiz, bola chaqingiz bilan urushyapsiz, yaqinlaringiz bilan urushyapsiz. Hammasi zarar sizga, dunyoda ham oxiratda ham. Shuning uchun sizning vazifangiz haqni yetkazib qo'yishlik, haqni da'vat qilishlik, haqqa amal qilishlik, istiqomat qilishlik. Kelgan keladi, kelmagan o'zini yo'lida yuraveradi. Ulardan ta'sirlanmaysiz. Mana bu hammaga tegishli bo'lgan bir qoidai kulliyadir. Buni har kim bilsin. Bizning vazifamiz Allohga ibodat qilishlik va dinimizga, dunyomizga foyda beradigan amallar bilangina mashhur bo'lishlik. Boshqa hammasidan yuz o'giramiz. Lekin dushmanlar botil ahli o'zi biladi. Qaysi tarafga ketsa ketaversin. Va bu oyatdagi xususiy masala shuki, ahli kitoblar Alloh hidoyat qilmadimi, siz dalillar bilan, hujjatlar bilan ularni hidoyat qila olmaysiz. Yahud nasroniylar haqni qabul qilmadimi, foydasi yo'q. Qancha oyatlarda ko'rsatsangiz, baribir qabul qilishmaydi. Yahud nasroniylar albatta Madinada fitna qilishyapti, fasod qilishyapti, sahobalarning fikrini buzishga harakat qilyapti, iymoni zaif sahobalarni shubhaga solishga harakat qilyapti. Albatta payg'ambarimiz alayhisalom o'yladilarki, men ularga hujjat qoyim qilsam, munozara qilsak, tushuntirsam, balki qabul qilarmikin. Zotan ular shunday deyapti. Muhammad bizga isbotlab bersin, shuni haqligini ko'rsatib bersin, biz qabul qilamiz deyishardi. Lekin bu gap soxtakorlik. Avomlarni aldashlik uchun xolos. Endi haq bo'lsa haqligini bizga isbotlab bersin. Bizning botilligimizni isbotlab bersin, biz uni yo'liga yuramiz. Deyishadi odamlarni aldashlik uchun xolos. Lekin ularni botilligi isbotlandi, ming marta isbotlandi, ko'rdilaringiz. Islomda haqligi isbot qilinyapti va bundan keyin isbot qilinadi. Qabul qilishmayapti-ku baribir. Qiblani masalasida ham shunday. Agar ular qiblani masalasida tortishaman desa, dalil so'rasa, qancha dalillarni ko'rsatdingiz? Demak, islom ahli ham ilmsiz insonlar bu fitnachilardan, kofirlardan ta'sirlanmasin. Mana bu ham aytayapti, bu ham olim yoki bu ham bir katta odam, professor aytayaptiki, bular menga isbotlab bersin, ergashaman deyapti. Isbotlab beringlar demasin. Haq ma'lum, botil ma'lum. Haqqa ergashib ketaversin. Ergashmaganlar bilan mashg'ul bo'lmang. Qaray, hozirgi vaqtda avomlarda ham eng katta musibat shu. Aytadi, biz qaysi olimga ergashdi bilmay qoldik dedi. Kimga ergashaylik dedi. Unga ergashaylikmi, bunga ergashaylikmi? U bu gapni gapiryapti, bu gapni gapiryapti dedi. Noto'g'ri qilyapsan sen. Sen nimaga o'rtaga kirib olyapsan? Haq bilan botilni o'rtasiga kirib olyapsan. Sen haqqa qarab yur. Haq ma'lum-ku, Qur'on hadis. Yo'l bitta yo'l, Allohning yo'li, payg'ambarimiz alayhisalomning ko'rsatgan yo'llari. Shunga ergashgin sen. Sen nimaga o'rtaga kirib olib, ya'ni bu insonda o'zini qalbida marazi bor.
O'zam hech qaysi masalada inson taraddudga qoladigan, o'rtada qoladigan emas. İslam hamma narsani mükemmel holatda bayon qilgan. O'ziga o'zlari zulm qilyapti. Mana shu haqiqatlarni bayon qilib Alloh taolo aytayaptiki, kitob keltirilgan kishilarga oyatning har bittasini, bütün dalillarni, hujjatlarni olib kelsang, baribir qiblanga ergashmaydi ular. Ergashmaydi chunki niyat yo'q. Ular haqni talab qilgani yo'q-ku ular. Ularga haq kerak emas. Ularga to'g'ri yo'l kerak emas, ularga o'zini shaxsiy manfaati kerak. Va sen ham ularning qiblasiga ergashuvchi emassan. Qarang, ism bilan kelyapti. Wa ma anta bi tabi'in qiblatahum. Sen ularning qiblasiga ergashuvchi emassan. Mumkin emas. Sen ham ergashmaysan ularning qiblasiga. Hozir yuqorida aytganimizdek, ular botil bo'lib turib, botilligini bilib, biz haq bo'lib, bizni haqligimizni bilib, u bizga ergashmasa, biz nimaga ularning botiliga ergashaylik? Madamiki ular o'zlarining botiliga bunchalik mahkam turib olgan, biz haqda mahkam bo'lishligimiz yana ham haqliroq emasmi? Biz haqda mahkam bo'lishligimiz kerak emasmi? Nimaga biz ularga mayl qilishligimiz, ulardan ta'sirlanishligimiz kerak? Alloh aytibdi, yo'q, sen ularning qiblasiga ergashuvchi emassan. Va biz bilan ularni o'rtasidagi masalani qo'ying. Yahud nasroniylar va boshqa mushrik kofirlar ha deb bizga e'tiroz qilyapti, bir bo'lib olib, biz mana dalillarimizni ko'rsatdik, ularni rad qildingmi? Endi aytamizki, to'xtanglar. Sizlar ha deb bizga tashlanyapsizlar, hujum qilyapsizlar. Musulmonlar botil, Qur'on botil, islom dini noto'g'ri, zulm, falon piston, biz haqmiz deysizlar. Sizlar haqmisizlar, siz hammas haqmiz deysiz. Xo'sh, Yahudiylar qaysi tarafga qaradan o'zi qiyapti? Baytul Muqaddasga. Nasroniylarchi? Mashriqqa, quyosh chiqadigan tarafga. Qaysinisi haq? Ikkalasi haqmi desiz? Yo'q deyshadi. Yahudiylar aytadiki, bizniki haq deydi. Nasroniylar aytadi, bizniki haq deydi. Boshqa mushriklar ham o'zini haq deydi. O'zlarini o'rtalarida kelishalmaydi ular. Shuning uchun Alloh aytayaptiki, "Va ma ba'duhum bi tabi'in qiblata ba'din." Ularni ba'zilari ba'zilarining qiblasiga ergashuvchi emas. O'rtalarida ham ixtilof bor-ku. Qarang, bu nihoyatda muhim masala. Alloh taolo ham bizni tarbiya qilyapti, ham haqiqatni ko'rsatyapti. Biz din dushmanlariga hujjatlarni bayon qilgandan keyin, dushmanlarni rad qilganimizdan keyin, ularni haqiqatini ko'rsatib, ularni o'rtasiga munozara tashlashligimiz kerak. Doim haqqa dushman bo'lganlar shunday. Masalan, hozir bizi zamonimizda ham islomga dushman bo'lgan, qarang, kofirlar hammasi bir. Kommunistlar, yahudiylar, nasroniylar, majusiylar, dahriylar hammasi bir bo'lgan islomga qarshi kurashyapti. Endi islom ahli agar aqlli bo'lsa, Qur'on hadisga amal qilsa, Qur'on go'zal bir uslubni o'rgatyapti. Islomni haqligini isbotlab beringlar, ularni rad qilinglarda, endi shu masalani ularni o'rtasiga tashlanglar. Masalan, islom aytaylikki, islomiy falon hukumat, islomiy falon bir davlat. Shunga sizlar e'tiroz qilyapsizlarmi? Islomda falon kamchiligi bor, piston kamchiligi bor. Qani Yevropa bilan Rossiyani o'rtasida, Yevropa bilan Amerikani o'rtasida, Yevropa bilan Yaponiyani o'rtasida yoki Yevropadagi davlatlar, Angliya bilan Fransiyani o'rtasida, Germaniyani o'rtasida yo'qmi ixtiloflar? Ha? Yunus, bir-biriga e'tirozlari yo'qmi? Ko'pki e'tirozlari. Kamchiliklari yo'qmi? Biz bu yerda basirasiz, ilmsiz bo'lganligimiz uchun ularni yana ham birlashishiga sababchi bo'lyapmiz. Aslida ularni o'z holatiga qo'yib turib, ichingga qara, o'zingga qarasangiz, o'zlari itmishiq bo'lib yotibdi ular. Bizni qarshimizda birlashib olgan xolos ular. Bu narsaga biz diqqat qilishligimiz kerak. Va butun bidiyat toifalari ham shunday. Ahli sunnaga dushman bo'lgan bidiyat toifalar, siz ahli sunnaning haqligini ko'rsatganingizdan keyin bu ixtilof masalasini o'zlarining o'rtasiga tashab qo'ying. Ular bilan tortishib janjallashib yurmang. Aytingki, sen mu'tazilasan, sen murjiyasan, sen shiyasan, sen xavorijsan. Senlar ham menga qarshi bir bo'lyapsan senlar. Meni masalamni qo'y. Tamam, hech qaysinga men hech qanday da'voyim yo'q. Ham meni musulmon deyman men, ham meni kofir demayman, aralashmayman.
Sizler de mesela Allah ki havale, biz akidemiz mene şu mene şu. Lekin, sizler falan mesele gelemediyselerdi siz, uzları gelişel miydi onlar? Ortalarda ileri geçmeydi birbirine. Hani onlar tartışsın, siz ne kadar tartış yapsınız? Onlar da ortası ge koyayım. Ortası zaten müzuk. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ هُوَاَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ Senge ilim kegenden ki, vahiy. Allah tarafından ilim kegenden ki, kasem içemen ki deyip de Allah Ta'ala. Eğer ulanın haşları yergesin, elbette sen onda zalimlerdensen deyip de. Demek, Yahud Nasraniler ve kafirlerinin haşları, talepleri, umitleri, arzuları, kanunları, hükümleri yergeçlik caizmez. Caizmez. Hazır ki Müslümanlarımız şu derecede cahil olup kaldı ki, kafirlerine yergeçlik lazımdı böyle şey yaptı. Biz Amerika'ya hoşab yaşaşımız gerek. Biz Avrupa'ya hoşaşlığımız gerek. Biz Rus'ya hoşaşlığımız gerek deyip. Peki Allah Teala Peygamber'e geti yaptı. Eğer sen bunların haşları yergeçsin, zalimlerden bu kalasın deyip. Peygamber'e şünçeli ağır gep gepirilgenden ki, kıyamet geçekiledigen bütün ümmet bu meselede Allah'tan korksun. Yahud Nasranileri yergeçmesin. Fakat yine Kur'an-ı Hadis yergeçsin. Ular hiç kaçan sizi yaşlıydı, haklamaydı. Bu ayetinin aldığı kısmı yukarıda geldi. Şunun için köp tafsir kimiyimiz onu. Zalimliğim yukarıda geldi. İki de zulüm var. Biri katta zulüm, ikincisi kiçkine zulüm. Katta zulüm insanını dinden çıkardı. Yani. Yahud Nasranilerine, kafirlerine bazı meselelerde yergeçtikiz sizi dinden çıkardı. Kafir kıladı. Bazı meselelerde irgesiz, fasık bulasınız. Dinden çıkmıyorsunuz, fasık bulasınız, münafık bulasınız, günahkar bulasınız. Allah Subhanehu ve Teala bütün ümmetini bunda edeşlik ve zulümden saklasın.